номер папа замана фокуно фэни фон фэштейн деген номер менен ашып өлөттү. 2015 yıl. Büyüm şuna kalma brat. Dormi verirse oyun geçiyor. Anne kapı. Artana karaoke. Turmin dolu. Pulu çakıya bur. Yok işte vakti. Pulu 8000 sakin. Mana 5000 dolar. Ha, 5000 ham bo'ladi. 6000 ko'rib so'rayapsiz. Chunki obunachilarimiz ko'p so'rashadi, Samarqand, Surxondaryo, Qashqadaryo juda ham ko'p so'raysiz. Vaqti qolsa, ham menaga Almenana oshib ketish yoki o'zlarini tushib ketishni holatlarida mana bunaqa tabiiy tayyorlangan mahsulotlarimiz bor. Qur'on oyatlari asosida tayyorlanadi. Mana 100% halol mahsulot. Sahrni debet paydo bo'ladi. Uch narsani tabiiy yo'qotib beruvchi mana bunaqa mahsulotlarimiz bor. Gemoroyga, prostatitni yo'qotuvchi, buyragida, jigarida tosh to'planadigan akalarimiz bor. Shu narsani tabiiy ravishda tushirib beruvchi mahsulotlarimiz. Yosh bolalar bo'lishi mumkin, siyib qo'yish mumkin. Mana mahsulotlar juda ham zo'r yordam beradi. Zarinani o'tkirlashib beruvchi mana bunaqa mahsulotlarimiz. Mana Ramazon oyi sizlar uchun spetsialni mana shu mahsulotlarga kishi ham chekishni tashlashtirib beruvchi tavsiyalarimiz bor. Videoni pastda nomer qoldiraman. Rossiya va O'zbekistonda dastavkalarimiz bir kunda. Assalomu alaykum. Hurmatli obunachilar. Yana Namangan avtomobil bozoridamiz. Bugungi videoda ham xuddi xolosa Lacetti Gentra Cobalt'larning eng arzonlarini istab yurib, poloponchalardan, hamalardan ko'rsatishga harakat qilamiz. Jiyan shu yerda xuddi xolosa do'stlar. Gentra so'ragan insonlar bor akalar, ko'ringlarchi, 2018-yil. Lekin mashina juda ham qulay narxda berib yuborishadi. Assalomu alaykum avtoolam kanal a'zolari. Rossiya Federatsiyasida o'qish niyatida yurgan yoshlarimiz bo'lsa, men sizlarga Ros universiteti tashkilotini tavsiya qilaman. Ros universiteti orqali siz Rossiyaning top 1000 davlat universitetlarida talaba bo'lishingiz mumkin. Tanlovda adashmang. Ros universitet sizning tanlovingiz, sizning kelajagingiz. Kaskas toza 2018 yili bo'ladi. 18. Pitno rektorkasi. Petnos bor. Madichda petnos bor, ha? Bo'ldi 2018. Akala, Amerikan Cobra stofarla qo'yilgan mashina go'zal. Umr 1700 tushib beramiz. Kelishamiz. Aha. 4 ta yumshoq diska bo'ldi qo'yilgan akala. Diskasi o'zini yumshoq bo'ldi qo'yilgan ekan chiroyli qilib. 18. Akala 11700 dollar tushib berishadi. Yana kelishiladi. Mana avtomobilni ichki savollarni ko'rinishi, aka nimadir qo'yibdi, eshigimiz urushib ketmasin bir-biriga. Sidinaga chexolni qatab qo'yilgan do'stlar ko'rayotgan mashina. Avtomat audio sistemasi yurgan qancha bo'ldi oshna? 121 000 km yurdi. Bo'ldi. 121 000 km yurgan avtomobil. Uyoqdagi ko'ringlar bor akalar. Bozgina mehr bersangiz bor edi, xolsa shu ideal bo'ldi. Zapas qabullar bor. Yaxshi. Qanchaga bermading oshna buni? Sen bilmedin ha? Ooo, iki kollar. Bu ne size? Joyna var mı? Yap yok. Ekele bana bir şey. Okurgin arka şu 11 yarım atrafı da mı? Şimdi bu iş gireydi. Çok gitti, mojede oturuyordu be. Şey dedin. Çerçe var saat. Hiç mi sakin? Joyna olmuşsun. Okurgin arka. Boşluk okurgin içimi gibi veriyoruz bunu. Okurgin 11 yarım. Bo'ldi. Telefon raqamingiz? 97. 97. 247. 247. 91 91. Ko'tara olasanmi jon? Ye, yashi bor. Ana, 16 klapan do'stlar, 6 boshli avtomat. Kondisioner. Kondisionerda ushlab tur endi. Qo'y. Qo'lingga ne domni bo'ldi? Bo'ldi. Kelishlaveradi, telefon qilib bog'lanishingiz mumkin. Bir. Hurmatli obunachilar, yana bitta Gentra ko'ringlarchi, 2014 yilda ishlab chiqargan o'zimiz obunachilarnikidan. Aka o'zingiz minib yurgan bo'lsangiz kerak, menimcha kraskalari bo'lsa, siz bemalol shu kraskada yursangiz, nima qilish kerak? 10 krilo ustida. Bitta kriloda mana shu tarafida bor-a? Xo'p, qolgan tarafi yo'q. Mana petnos. Kapotda petnos, kapotiga ham. Bir qarash. Bo'ladi. Pulchak bir yopishtiryapti. Pul 8800.
8800 çi veramiz. Bo'ldi. Akalar 8800 dollardan chi beriladi, ya'ni kelishiladi. Balonlari o'rta va qolsa kichkacha xizmatni bemalol qilaveradi akalar. Mana ichki salonlarni ko'rinishi bir qo'l bindilgani baribir bilinadi akalar. Ko'rinachi 4-chi pakelini metangaz, tablo tuning bo'lgan, skor guruhi yo'q, mashina yurib turtadi-ya. Xo'p, mijigar pultlari bor, audio sistemasi do'stlar. Yurgani qancha bo'ldi aka buni? 193. Aha, 193 000 km yurgan avtomobil. Salonlari ham lekin ideal, haqiqatan. Pakelini metan do'stlar, oyoqdagi ana ko'rik, lelonim hammasi bo'lgan. Klass. Aka, natarsda pul berishi bo'ladi, xudo xolasa. Bo'ldi. Natarsda pul sanay olasizlar, aka, muammosi yo'q. Xo'p, jentri nikla qo'yilgan. Temir gaz. Yaxshi, zapaskasi hali tushmagan ekan, do'stlar. Bo'ldi. Orqada yo'q kraska umuman. Yo'q. Telefon raqamingiz? 94. 94lik. 518 18 48. Akalar telefon qilib, yana narxdan kelishaverasizlar. Qancha kapotni ko'rsatmadim sizlarga? Motorni. O, jiyan. Azamat, katta foydasi yo'qdi. Xudo xolasa aka. Motor yurib turdi do'stlar, ko'rayotgan mashina ovoz yo'q. Turinchi pakelini gaz, gidravlika, Atlanta akkumulyator, mana oldilari. Xudo xolasa go'zal, konditsioner. U ABS turmiz. Yaxshi. Kelishiladi. Aka, bir 1-2000 yetmasa variantiga bo'lsa-chi? Bo'laveradi. Yetmasa telefon qilsa kelishaveramiz. Bo'ldi. Akalar telefon qilib, yana bog'lanaverasizlar. Hurmatli obunachilar, avtomobilni arzonlarini ko'rsatishni boshladik. Lacetti avtomat korobka, Gentra va bu yo'l tomonda Captiva ham bor. Mashinani birinchiga qo'yaman. Bo'ldi, bo'ldi. Birinchiga o'tmoqchi. Klass. Yilini chiqdi aka buni? Lacettini? Xo'p, 2009-yil. Akalar avtomat korobka so'ragan insonlar bor. Marhamat, ko'rsatamiz. 4 ta yangi bolondan qo'yganmiz. Aka, kraskasi bo'lsa dangal-dangal, azbek mashinada deng, obunachilar shuni olishaveradi. Xudo xolasa. Kapotni burchagida bor. Xo'p. Mashinada ham ikkita do'ppida kraskasi bor. Kirilibdi-da, do'ppida. Tapachoqlar kraskasi. Mayda chida tapachoqlarda kraskasi bor. Qarimizda ham. Qarimizlarda ham bor. Bo'ldi. Pulni ham yopishtirib ayting, brat. 6700 dollar kami bor, kelishaveradi. Xo'p, 700 ni olsa 6000 dollar shuni naqd berib-versa-chi, aka? Telefon qilsin. Telefon qilishdan qo'shadigan joyi bormi? Qo'shadigan joyi bor. Kelishamiz. Xo'p, balonni yangi akalar ko'rsatib o'tib ketdik. Mana ichki salonlarni ko'rinishi avtomat korobka do'stlar, 2009-yil, sidinaga chexol, oyoqdagi ko'rik, obshivkalarni ham chexollarni qilib chiroyli qilib qo'yilgan. Luklari bor, tepalari chiroyli. Aha. 345 000 km yurgan ekan akalar, avtomat gazlarigacha bor. Qani jiyan oldilarni ochinchi mashinani qo'yilikchi. Akalar shunka bo'lgan. 4 tala eshigi shunka bo'lgan. Bagajchi ochilmayapti. Mayli, shart emas, ya. Metan bo'lish kerak akalar. Oldini ko'rib bilib olamiz. Oldini. Ochib bo'chi. Bo'ldi. Qoch ochilmadi-ya? Yo, bu ocha olmadim. O'zingiz ochib qo'yingchi. Qancha jiyan ocha olmadi? Chiqarib olasizlarmi bugun? Ha, kechga chiqadi xudo xolasa. Bo'ldi akalar. Endi veligi sal nima bo'lib chiqdik. Gentral yilini chiydi. Ha. Tiqitmasa qanday e'tibor berilmayapti. Bo'ldi. Xo'p, 1.8 motor, konditsioner akalar, avtomat, gidravlika. Bu abizni ko'rdi jiyan, gazlargacha bor. Oldi yo'q akras aka, xudo xolasa. Suytillarda. Bo'ldi. Gentral yilini chi? 15. 2015-yil mokri asfalt svetda. 3 elegant diskalar qo'yilgan akalar, ko'rayotgan mashina yumshoq bo'ladi. Kraskasi buni? Oldi kapot 3 eshi, moldingdan pastda, orqa numer atrofida. Oldi kapot 3 eshi, moldingdan pastda. Qaysi eshi? Shopir tomon eshi bo'lmaganmi? Yo'q, bo'lmagan, shopir o'zini asrab yurdi. Qolgan tomonlar bor-a? Bo'ladi. Pulichi, brat. Yo'q, qizmen tushirib beraman. A, 2015 9000 tushib berasiz. Ay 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 ay. Hurmatli obunachilar, nima bo'lyapti? 2015 9000 dan chi beramiz eshitdi. Prostoymi degan zo'r? Yo'q, prostoy ekan, lekin temir balonlar. Temir balon. Balonlar ham ko'raman. Mana, akalar ichki salonlarni ko'rinishi chiroyli, qimmatchi xollarni kiygisib
klas qilib bo'lgan akada ko'rayotganmiz. Shunda mexanika avdio sistema emulyator 3-chi pokoleniya gazi bor do'stlar va yurgani 141 000. Qani 141 000 km yurgan. Ko'ringlar bor. Aka necha pulga bermadingiz bozorda? 3 ta temir. Temir zapaskasi bor. Qani yoqovchi. Bermaganingiz ayting. Tepasiga shuni 100 dollar qo'shib ketishaveradi. 83 ga bermadingiz. 8400 dollarga telefon qilsam akani obunachilar. Telefon qilasizmi qo'shsiz? Telefon. Ashini o'ziga bering. Hop, Azamat, gap yo'q. Konditsioner. Abisoluz yo'q ekan aja. Gidravlik. Gaz. O'zingizga beramiz, kelajak kamerani. Hop, kelishamiz. Aka bir 5000 pullari bo'lsa, 1-2 oyda qolganingizga kelishaveramizmi? Ana 2015 yil. Akalar, mana sizlarga 5000 dollarga gaplashib qo'ydim. 2 oyda qolsa qolganini beraveringlar. Bu ham shunaqami, brat? 1-2 oyda beraveradimi? Qancha 4,5 ming 5 ming berib tursa? 4000 bersa o'yin kelishadi. Qurg'urg'on. Ana xolos. Avtomat tarovka 4000 dollarga. Qolganini yana kelishaverasizlar. Katta yuvani yilicha aka? 15. 2015 yil. Ana Jemshuk. Shunaqa? Да, жемчуг сюрприз дейсизлер. Буни краскасы чи аке? Қорғон мана бир кичи. Мана. Келе. Сюрта, а? Трилюни бутча кеди олдыда. Қорғонга бир кичи. Қорқ олдыда юк. Бир газлар ям бор. Ай ай ай. Пули 18,5 000. Ана 18500 доллар акелар кам бу. Түшүп беришади. Ана акелар көрөткөнбүз сени 4 та яңгы юмшоо болуп коюлган. Hop, ichki salonlari, avtomat, sinabgrif, audio sistemasi yaxshi. Chexollarni qatalgan. Yurganichi. Kalta yo'qmi-ja? Hop. Qimmat kredit ko'rgan solingan. Yaxshi. Bu to'rqadan bir kishi poylab turganda, surib turganda bo'lar ekan. Hop, manasini nima ko'tarsang, sidinglarni nima qilsang bilinadi. 30 talikdan 4 ta ekan, akalar. 30 talikdan 4. Ana. Yaxshi. 120 talik gazi bor, akalar. 120 ta bo'ladi, aja. 120 ta. Aha. 30 ga 30 60. Yana 2 ta 30. Bo'ldi. Motorni ham qurib qo'yilikmi? Hop, mana gazlargacha bor ekanlar, ko'rsatdik, ko'rganmi seni. Oldilar ham, o'tiyam. Motorda rasot yo'q aka. Minib qo'ysa bo'ldi. Telefon raqam? Yo'q, yo'q. 88 dek. 88 dek. 828. 828. 88. Aha. 81. 81. Akalar telefon qilinglar, go'h bo'lsa. Ha, gazdan ko'rdingizmi? 30 likdan 4 ta. Aha, telefon qilib, gaplashamiz. Yangi. Hurmatli obunachilar, yana bitta Impala so'rgan insonlarchilar, ko'ringlarchi, ko'rsatib o'tamiz. Bu yo'tomonda Colt avtomobillar bor, uni ham ko'rsatamiz. 2020 yil-a bu? Xo'p, 2020 yil. Akalar nomeri fotini fraction mashi bo'ladi. 50 727 ZZZ. Mashi e'tibor berib qo'ysizlar. Generalni bermaymiz ammo bo'ldi, ha? Brikko yurtirish mumkinmi? Umrdami? Ha. Brikko akalar shunday yurtirishlar mumkin, keyin nomini o'tkazib olaversin, lekin mashi fir-firo. Kraskasi. Toza. Top toza bo'ladi. 1.5 turbina. Puli? Puli 24 000. 24 000 dollar. Kami bor. Akalar tushib berishadi, yana kelishiladi. Kum xosolus yumshoq bo'ladi. Qo'yilgan avtomobilga LTZ 1.5. Akalar 37616 km yurgan avtomobil. Salonlari qalay 3D ko'rinishdan solib chiroyli qilib qo'yganmiz. Hop. Bo'ladi. Savdo qilishmadimi boshda? Yo'q. Bo'xo qilishmadi hali. Ha, birinchi bo'ldi. Ey, sekin-sekin-sekin-sekin-cha. Mana. Nima qilsang bo'ldi. Nima ochmadi? Kelti yo'q-ku ichidan. Ha, bo'ldi. Kelishamiz. Qanchaligini beramiz? Oxir oshna. 23 ming. 23 ming kelishsa bo'ladi yana. Cobalt yil nechchi? Cobalt yil 20. 2020 yil ikkinchi paysa? Xo'p. 2020 yil akalar ikkinchi paysa avtomobil Cobalt so'raganlarga ko'rib qo'yasizlar endi. Mana salonlari
Top kilosunu. O zaman aylanı yürüp sekin kusura uğramız. Top toze. Pülü çoğuşlar bunu. Pülü 13 mi? 13 mi içi veriyemiz. Hop, onu motorunu göz atıp bir şeysten çıkıp hop. 1-5 turbo oldu dostlar. Benzin. Gazı olmak olmuyordu bunun. Bundan sonra 2 turlukdan olsaydı. Kazaklı haydi uğrasın. 20 yıl kovuldu göz atıp yürüdük. Ekele hayollarımız yana çalgıdı. 19.291 10.000 dolar bu oldu. Ekele akan çatilinisi 10.000'e bir olsaydı. Peki bu onlara mı? Diz içi veriyoruz ha? He. 9 yarımdan TV'de kilişeğimiz. 96 geçe. Telefon kılışıyoruz. Telefon kılışıyoruz. Kiliş koyuyoruz. Hop. Bana. Bunu olsa klap bana kele buraya geçme. Hatta olur. Benzinde avtomobil gazı yok. Ana. Abiz hamı oları. Yakşı. Bu kantiniler. Geçe bu. Klas. Bu ne? Bu ne gibi çoğuşlar? Oranın? Bu ne? 20 bu ya. Bu mança 2 litreli işkili ya? Haa, kımmen, skojini. Aha, primer payısı asak ele, marhamat, 7 kirlik. Bunu pülücü. Yigirma mı? Hayır, yigirma. Yigirma için? 52 bin lira. 52 bin lira. İşte, İtalya klasikası var, iyi ingel. Hı hı. Kaç tane sıra? Bola. 25 mi? Almoski istemeli. 25, 3 bir amız. Kum posolus, yan gemişe olanla kuyurken kele. Kendi ruhu ve ruhsatı yok ha. Ekele ruhsatı koç kek ha. Mana etik salonlarını kurunuşu. Yürgen kaç boyu dost? Yürgen 52 mi? 52 mi kilometre yürüdüm. Tamam bari hakiki odamı cindakalar dostum. Yaşı niyatlı geldi ekele yetiğine. Biz naklandı şimdi kursat kete uğramız. Biz yine yoktırıp gelişe uğrasın ekele. Valla şartmaz. Yok kodik. Bol. Klas. Oşna telefon rakamı ne çiğdi? 90'lık. 90'lık? 214. 0505. 0505. Bunları yam hamasıladın ha? Hem. Bol. Akele bunları yam telefon kısayına da kolsa kol listi. Mali bülanın arkasındaki ilişe olasılı. Yani bitti turuptu. Premier payısası. Yana premier, yana premier. Üçü olsa yam premier eken dostlar. Telefon kılıp. Arkadan kilişeğine bol. Kıymetli obunatçılar. Kobult avtomobilden sorugan insanlar için rahmat. 2013 yılında işler çıkarsızken ikinci parçası Kobult avtomobili. Gelin tanışlarına ki kurin açı. Kraskalar bu mu? Kraskası var. Asıcı tüp bölgen etibetlerinde. Etibeti mi yok ki polin asıcı tüp? Yok. Polin demez. Hop. Gelin bir 40 poşçı kraskası var. Ve açtı. Pülü çı bırak. Pülü ne? 7200 kemati. Pül. 7200 dolar. 2013 yıl şu birlerde. Kilişlerde önce oyları var. Kendi seneleri yok ha ziyan kurdun ya. Abizi yok. Abizi yok. Gidralikası var. Motoru yakışıyor. Bir 5 motor. Gazı var üçüncü paketliğine de üstü koyduken bu şeyini. Oğullar yakışıyken. Bunlar. Hakkı bozorun içi bir sıra açtı. Bozorun Ultimaturus sıra açtı. Ultimaturus vermediniz mi? Vermedim. Tivas'taki yürüyüş açı. Ultimaturus'a verilmedi. Hakkı Tivas'taki ilişkilerdi. Turt'ta yumuşak diskle bağlı kurganlı. Karasay. Mayette bolonlar azmı gözü koyuyordu. 205'e 65, 15. 250 geçmiyor. Hop. Kaçı da yaptı. Böyle. Yürgen hem kamera olurken hakele. 250 geçmiyor. Atrafı da yürgen de işte. Ha? Bana. 250 3000 kilometre yürgen. Mayette fon eksi 3 kimi. Hani ki. Salonları turli çiğ oldu. Kulgen hakele kurutken bu seni. Klas. İşte bagajımız buluş gerek. Lelorum. Kulgüle sorungen dostlar kurutken bu seni. Yaşı. Şu macerası bulmadan göstermek istedi yazarken. Hani? Hani halı olsun? O 90 talik metan gaz. Yaşa orcuyan. Yok buyurduk. Akeler 6000 turiz dolar gibi verilmeli. 13. yıl. Tepesindeki ilişkilerden önce oyları bu. Bu oldu. Boşluk telefon rakamımız içiydi. Telefon rakamımız? 93'lik? 407. 5885. 5885. Variantı bu saçı? Bir iki oyları bir kilişe uğramız. Bir tur mi ya tarafı da bir tursa? Tur mi bir iş mi bulsa kilişe uğramız. Kilişe uğramız ha? Akeli, avtomobildi 7200 dolardan şu bir şeydi. Nasiyege bulsa 4000 dolar gibi bir mülkete uğrasılıyor. Hogan da bir iki oyda kilişe uğramız. Kovult orkastan kovult bulsa, masaya kılı, siyonge kılasa da akeli kuruyun açı. 13. yıl.
Xo'p, 2013-yil, akalar, kimdir cho'qqini yaxshi ko'rsa, kimdir malushini yaxshi ko'radi, kimdir o'qni yaxshi ko'radi. Ko'ringlarchi. Pulni qanchaga tushib beramiz, aka? 7000 ekan. 7000 ekan bor, kelishamiz. Kraskasi? Ach, kapot ichida ozgina bor, ichiga o'tmagan. Arnis. Kapotida bor, ichiga o'tmagan-a? I, qaysi tarafda ekaningiz, aka? Kapotda ikkala tomonda bo'ladi. Qancha savdo qilishdi, bro? So'rab turishdi. Oxirgi so'ragancha. Sizga ham qiynab o'tirishmaydi, aka, shunchaga bermayman. Siz tevasi yur, 5 euro. Yo, bu yaqinda chiqdi-da, bugun so'rashmadi hamma. Bugun so'rashmadi. O'tgan bozor qilishim bo'ldi. Qancha so'rashgan? Xo'p, mana 16 saklar ham 1.5 motor do'stlar. Abiz yo'q. Gazlari bor, gidravlikasi bor. Aha. 60 ga bermagansiz o'tgan safar, a? 65 ga ham bermagansiz. Xo'p, yumshoq bo'g'ilarni qo'yib chiroyli qilib qo'ygan. Yana bitta 7000 dollarlik Cobalt. Akalar buni ham tushib berishadi. 222 000 km yurgan. Mexanika avtomat emas, emulyator. Metafolda do'stlar, o'ziniki zavodskoy ko'rgan mashina. Klass. Ko'pchilik bagajchikni olib kelsa shetga olib qo'yadimi? Yo, yo, u bo'lsa nima? Pul tuz degancha. Xo'p. Gazini temir yoki kaprolligini ko'rib beray, akalar nima deding? Ko'rinchi jan temirmi? Temir akana? Bo'ldi. Temir gaz. Yaxshi. Yo'q qo'yurdik. Kelishlar. Aka narxini kelishamiz ha buni. Bo'ldi. Narxini kelishamiz. Telefon raqamingiz? 91. 91lik. 354. 354. 1177. Ozmoz yetmasa nima qilamiz aka? 1-2 oy nari berdi. 1 oyga. 1 oygacha. 5000 deb tursa bo'ladimi? 6000. 5000 ham bo'ladi. Qolganini bir odamga berishaveradi. Bo'ldi. Akalar telefon qilib yana narxidan kelishaversa, brat, kaltis. Bagajini ochdik. Oka telefon qilchadi. Xo'p, sog' bo'ling. Rahli o'g'onachilar. Urinachi. Faqat arzoni bo'ldi lekin. Vaqt arzon beraversa-da, 2013-yil. Bunisini navrotlari bor. Mana ko'rayotganmisizlar, banan stol faralar. Ayyo, qaysi turli tilli motor abgomli qilib mashina chiroyli qilib qo'ygan. 2013-yil qorasini so'ragan insonlar uchun, qorasini sevadigan insonlar uchun marhamat. 17-li diska. Saka diski ko'rayotgan mashina, mashina chiroyli qilib qo'yishgan. 2013-yil kraskasi qayerda edi, aka? Nar kirlosda. Xo'p, bitta akalar mana shu kirlosda kraskasi bor. I, qolgan tomoni toza. Pulni ham bir yopishtirib ayting, brat. 7600. 7600 tushib beramiz. Ana, 7600 dollar akalar kami bor, yana kelishiladi. 16 klapan, 1.5 motor do'stlar, luks konditsioner, gidravlika biz yo'q. Bo'ladi. Motorda mancha rasxatlari yo'q. Kraska nari kirilgan, aytib o'tdik. Balonni lekin yangi ekan. Xo'p, mana salonlari. Sidinaga to'rli chexollar qadalgan akalar ko'rayotgan bo'lsa, yaxshi ideal. Gazi bor, mikrofon. Yurgani qancha bo'ldi? 272 000 km yurgan. Lelolum, ko'rik. Nasiyasi bo'lsa ham kelishaveramiz. Qancha berish kerak, aka? 5000. 5000. Qolgan 2 choyga? Ha, bo'l. Kelar. 2013-yil. Mana 5000 dollarga. Qolgan 2 choyda variant qilib beraverasizlar. 90 talik. Aha, zapaska bo'lon pollari ideal. Xullas. Ana endi telefon qilasizlar. Narxini gaplashaverasizlar. Bo'l. Telefon raqamingiz? 94lik 304 43 33. Bo'ldi. Akalar telefon qilinglar, yana kamini tekshirasizlar. Savdoda eng katta skidkalar boshlanganini e'lon qilaman. Bizda hamma ko'rib turgan original tovarlaringizga garantiyasi bilan arzon narxni taklif qilyapmiz. Butun Rossiya, O'zbekiston va Qirg'izistonda bunaqa narx topolmaysiz. 10 tadan ko'p sotib olsangiz, optimal narxda yetkazib beramiz. Erkaklarning belni bilan muammo bo'lsa agar, mana bunaqa Tribus komplekt, o'sha mashhur 3tasi birda degan narsamiz juda ham effekt kuchli. Asal pasta, buni ham ko'pchilik yaxshi biladi. Erkaklarning va ayollarning bepushtligini davolaydigan arabiska yong'oqlar. Bu narsani kattalar yaxshi bilishadi. Arabistondan keladi. O'zimiz hozir yetkazib beramiz. Hamma narsani garantiyasi bilan beriladi va arzon narxda o'zimiz taklif qilamiz. Hozir zakaz qiling, dastavqiqli yetkazib beriladi.